2011-2012 yıl mana oldimga To'raqo'rg'ondan bir aka keldilar. Bu 3-chi, 2-chi marta bu voqeani gapirib berishim Kosonsoy xalqiga. Bir aka kelib, "Domla, siz Andijondagi madrasani direktori bilan qadrdon ekansiz, ilmiy mudir kursdoshingiz ekan." "Ha, kursdoshim. Shotda o'qiganman, ko'p borib turaman, gapim o'tadi. Nima xizmat?" "Men bitta futbolni plashatka qurib beraman, anu yangi chiquvdini, sen gudvoy gazon." "Rahmat aka, nima qiling? Shu bolam kirgizib bering." "Rahmat aka, barakalloh. Gazon qurib berish bilan bolasini kirgizadigan bo'lsa, juda gazon qurib beradiganlar ko'p. Ega bir ilm kerak, muhabbat kerak, taqvo, ixlos kerak, shu bilan kiradi desam, ey domlar, nima xizmat bo'lsa qilaman dedilar-da. Qani xudo xolisi dedim, oradan ozgina o'tib yana keldilar, bir yog'poqlarni, bir go'shtlarni, guruchlarni olib keldilar. "Ey birodar, men madrasa direktori emasman. Bunaqa bozor qilib kelmang, va men sizga kafolat ham bera olmayman." Xullas, birinchi yil harakat qilib kira olmadi. 10-chi yil, keyin 11-chi yil yana keldilar. "Endi nima qilay? Endi aytaymi?" dedim. "Bugun shu gapni bu yerda o'tirgan har bir erkak borib xotiniga aytsin." "Qilasizmi?" desam, "Qilaman" dedilar. "Xotiningizga borib ayting, Usmon aka. Xotiningiz bugundan boshlab har kecha tahajjudda tursin. Dili bandai mumin, dili shab, dili Qur'on jam shavad, duo ijobat me shavad." Chahor kitobda aytiladi-da. Bandaning qalbi, Qur'onning qalbi, kechaning qalbi jamlansa duo ijobat bo'ladi. Xo'sh, nima qilay? "Har kun tahajjudda tursin xotiningiz. Xotiningiz pachcha bironga bormasin. Xotiningiz sapediga bormasin. Xotiningiz salomtiyga bormasin. Xotiningiz yubileyga bormasin. Xotiningiz Almashriq'u, Majnuntol'u va hokazo degan restoranlarni podvalida borib o'tirmasin." Boy odamda u kishi. "O'g'lingiz madrasaga kirguncha xotiningiz uydan uyiga kelsin, uyingizga borsin, boshqa joyga bormasin. Halqumini pok qilib Robbisidan chitq sidq dili bilan Xudodan so'rasin. "Ey Xudo, bolamni o'zing dargohingga qabul qil" deb yig'lasin, so'rasin. Deb aytdim. "Sizga ham shu vazifa, shu ish qiling." Onaning duosini qarang-da. 2011 yil noyabrda hajda bir kishi orqamdan kelib quchoqlayapti-da, 16-mi, 12 noyabr. Ne ko'z bilan qaraydi-ku, Usmon aka yig'layapti. O'sha To'raqo'rg'onlik aka, u kishi ham o'sha yil hajga borgan ekan. "Domla" deyapti, "ha, ansa mana sentyabr, oktyabr, noyabr 2 oy bo'ldi bolam madrasaga kirdi. Nima bo'ldi desam, o'sha aytganingizni qilib uyiga borib xotinni aytdim. Xotin, uyingga borasan, uyimizga kelasan. Boshqa joyga bormaysan. Domla kafil ekanlar, shu yil shu ish qilmasang, bolang mabodo madrasaga kirmasa, domla borib, yol borib bo'lsam kirgizib qo'yar ekanlar madrasaga, direktorga aytib. Shu ish qil deb dedim" dedilar. "Shu ish qildimi xotiningiz?" "Xotinim shu ish qildi." "Nima bo'ldi desam, bolam alhamdulillah madrasaga kirib ketdilar." Bugun men bu gapimni onajonlardan iltimosim. Televizorni ozroq qaranglar. Matoh materiallariga ozroq ish qo'yinglar. Uzr, ming bor uzr. Hamma xotin unaqa emas. Umuman materialga qaramaydigan, latga qaramaydigan zikr bilan mandan zikr ko'p. Mana hozir Oshiro oyida turibmiz, Muharram oyida. Bugun roza tutgan, ertaga 2 kun roza tutib zikrini qiladigan onalarimiz qanchadan qancha. Alloh rozi bo'lsin. Juda ko'p. Kosonsoyni muttaqi ayollari juda ko'p. Acha o'tib ketdilar Ahmadxonning achasi. Lekin Ahmadxonning orqasidan qancha talabalar o'qidi. Hammasi o'sha material bo'lib u kishiga borib turibdi. Va Xudo qancha umr bersa biz xizmat qiladigan bo'lsak, menga 100 ta savob yozilsa, Xudo 99 ta qilmasdan achamga ham 100 ta yozib turadi-da. Ana bitta onani duosi bilan bitta yigit madrasaga kirib ketdi. Bugun bolamiz qori bo'lsin deb onalar so'rasin. Bolam taqvolik bo'lsin deb onalar so'rasin. Shunda inshaalloh robbil alamin maqsadga erishamiz.